Povur aka. Somsangiz pishdimi? Somsangiz pishdimi? Dedimlar ko'mirmoqchi edim. Ye uka, bugun ko'p pul olib kelibsan, bunga 4 ta go'shtli beradi. Hozir beraman. Yo'q, go'shtli olib ketamanmi? Uka kelib turgan, o'zingga ham qo'shib 5 ta qilib qo'ydim. Ota-onangni o'ylayotgani uchun rahmat. Rahmat aka. Xafa bo'lmagin, ulug'san doshna. O'zi berayotgan puli 2000 bo'lsa, sen 5 ta go'shtli somsa berib yuboryapsan. Qancha ziyon qilayotganingni bilyapsanmi? Bunaqalar ko'p, qanchasiga yetkazirasan. Hozir men ham shunaqa qilib jinniga o'xshab kelib, jichcha rahmingni keltirsan demay menga bor bitingni berib yuborar ekansan-da. Ey, menga qaragin oshna. Bu jinni bo'lsa ham o'ziga olgani yo'q. Ota-onasiga olib borib beradi berganimni. Sen soppa-soqsan, seni aqling raso, har kuni o'rtoqlaring bilan 5 barmoq qaziqardalarga borishni bilasan. O'shalarni yeyotganda ota-onam nima yeyapti ekan deb biror marta o'ylaganmisan? Bu jinnidir. Pulni qancha qiymatga egalik